Irayib ketdi bunun. Bu yig'ilib sinib qolsa, buni paxta mashina terib bilaman buni. Paxta mashin yotib qolsa ham teraveradi, hech muammosi yo'q, xudo xohlasa. Sizga 10 kun avval ana shu dorilardan seving deb tavsiya etdik. 10 kun avval sevdingiz shu dorilardan, mana effektini ko'rib turibsiz. Mana shablon uchun kurtdish mana. Mana kurtdi. Ustundagi go'rak, tidagi go'rak почти bir xil bo'lib turibdi-da bu paxtangizda minakay. Ustundagidan, tiyindagidan mana tenglashtirib ko'raveramiz. Почти kurt quti bilan teng bo'lib turibdi. Xudo xohlasa, yana vaqti bor hali buning irayatog'in. Hali 10 kun bo'ldi, 20 kunlargacha iraytiradi bu narsa. Hali 10 kun bundan 2 barobar ham irayib ketadi, xudo xohlasa, paxtalaringiz. Paxta mashin muammosi teraveradi. Mana effektini ko'rib turibsiz dorilarimizning. Endi sizga paxtani to'xtatib, paxtani qortaytiradigan narsa bermasak bo'lmaydi bunga.